O'ynashma Real Madrid bilan, удар komanda bu. E, shu realist 2 yildan beri choynak qopog'ini ham yutib olayotgani yo'q. Ya o'zlaring 2015-yildan beri Chempionlar Ligasi yutolmayapsanlar. Ha, Петух. Endi shu kecha 2-0 ga yeb, endi jirillashni boshladingmi? Ona, kechan gapirmang, tan oling, Real Madrid boshqa уровень -ku. Tanımaydı bu Barcelona. E, biza Chempionlar Ligasini ketma-ket 3 marta yutganmiz. Messi 4 yil ketma-ket oltin to'pni oldimi? Ey, biza komandamizga sodiqmiz. Figoni aytyapsanmi? E, Zidan, Raul, Ronaldo eslaringizgami? Galacticos. Ey, shu galaktikangni Ronaldinoni bitta o'zi yorgan-ku. Ronaldo, Benzema, Bel davrichi. O'sha paytda Messini bitta o'zi reallaringni sarishta qilib tashladi-ku. Taqa taqib joyim tashladi-ku, aylanib. Asab qilma. 1950-yilda 7-2 ga yutganimiz eslangda yo'qmi? Onajon, 1943-yil 13-iyul 11:01 Bernabeu. E, ona, gapirma. Oyijon, maniki bo'lib keting. Xavotir olma, qizim, sani o'zim himoya qilaman. Yur, qani. E, ko'pam qiziq taraf nomi. Xudo. Barselona Ispaniyada Copa del Reyni 31 marta yutgan. E, xudo, Real Madrid Ispaniyada La Ligani 36 marta yutgan. Copa del Rey deysiz? Real Madrid 2017-yil bir mavsumda 5 ta sovrin yutgan. Ha. 2009-yil bir sezonda 6 ta sovrin yutganmiz. Bildingizmi? Ey, Pep Gvardiola davrida 14 ta sovrin yutgan biza. E, statistikalarni ko'tarmaylik. Carlo Ancelotti davriga biz 15 ta sovrin yutdik. Jim o'tiribmiz-ku. Barselona futbol akademiyasidan dunyoga mashhur futbolchilar chiqqan. Messi, Xavi, Iniesta. E, biz ham g'o'zapoya yetishtirib yurganimiz yo'q. Igor Casillas, Carvajal, Raul Gonzalez. E, Real zo'r baribir. Barsa zo'r. Ya bo'ldi, Real Barsada jonga tegdilaring-ku. Ilohi amin. Real Barsa o'ynab tursin, xayrli davron shartlab yursin. Oilamiz tinch bo'lsin, O'zbekiston chempion bo'lsin.